Qo'shrabotda erining jazmaniga 7 marta pichoq urgan ayolga sud hukmi o'qildi. Samarqand viloyatining Qo'shrabot tumanida yashovchi ayol erining jazmaniga 7 marta pichoq urib, jarohat yetkazganligi to'g'risida xabar berilgan edi. Daryo muxbiri Farhod Norbotayevning ma'lum qilishicha, jinoyat ishlari bo'yicha Narpay tumani sudining hukmiga ko'ra, sudlanuvchi Diyoraga nisbatan Jinoyat kodeksining 25-97-moddasi 1-qismi bilan 57-moddasini qo'llab, 5 yil ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlangan. Sud jarayonida ma'lum bo'lishicha, Qo'shrabot tumani Qoralos mahallasi yashovchi Faridaning yashash uyiga unga oldindan tanish bo'lgan Qo'shrabot tumani Do'stlik mahallasi Boqchag'atoy qishlog'ida yashovchi 49 yoshli erkak Aziz ismozgartirilgan kelgan. Ular birgalikda pivo ichgan. 9-iyul kuni ertalab soat taxminan 7:30 atrofida 35 yoshli ayol Diyora ismi o'zgartirilgan turmush o'rtog'i Soqolni chiqarish kerak, ukam. Ko'rsatib qo'yamadi. Soqolingiz chiqmayaptimi? Sochingiz to'kilib ketyaptimi? Bosib ketdingizmi? Semirmoqchimisiz? Semirib ketdingizmi? Ozmoqchimisiz? 100% kafolat bilan Soq savdo nuqtaruni tavsiya qilamiz. Azizni izlab Faridaning yashash uyiga kelgan va ularning birga bo'lgan holatini ko'rgach, o'zaro janjal yuzaga kelgan. Oqibatda Diyora uydan o'zi bilan birga olib kelgan oshxona pichog'i bilan Faridaga 7 marotaba zarba bilan urib, tan jarohati yetkazgan. Aziz xotinining qo'lidan pichoqni olib qo'yganligi sababli ayol Faridani qasddan o'ldirishga qaratilgan jinoiy harakatini o'ziga bog'liq bo'lmagan holatlarga ko'ra oxirga yetkaza olmasdan jinoyat sodir qilishga suiqasd qilgan. Qo'shrabot tuman shifokorlarining yordami bilan jabrlanuvchi Farida zudlik bilan operatsiya qilinib, uning joni saqlab qolingan. Jinoyat ishlari bo'yicha Samarqand viloyat sudi sudyasi G'ayrat Nigmatovning ma'lum qilishicha, sudlanuvchi Diyora aybiga to'liq iqrorligini, chin ko'ngildan pushaymonligini bildirib, apellyatsiya shikoyati kiritgan. Tayinlangan jazoni yengillashtirishni yoki Jinoyat kodeksining 72-moddasiga asosan shartli jazo tayinlashni so'ragan. Qo'shrabot tuman sud tibbiy ekspertiza bo'linmasining xulosasiga ko'ra, Faridaga yetkazilgan tan jarohati hayot uchun xavfli bo'lgan tan jarohatlari guruhiga kirishligi qayd etilgan. Apellyatsiya instansiyasi sudi hukm o'zgartirish yoki bekor qilishga asos mavjud bo'lmaganligi hukm o'zgarishsiz qoldirilgan.